Aya? Oxirgi marta qachon gul olib berganman sizga? Ay, 8 marta. 8 mart bilan tug'ilgan kunimga. Eshitdingmi? Qachon gul olib beribman? Qanday olib ber, o'g'lim, demaysizmi? A, gul olib berarman pulim bo'lganda. Yo'q, kerak emas deysan. O'zing gul manda. O'zing gul. Короче, birodarlar, boya ayamlar bilan gaplashdim. Ayamlarga gul olib bermaganimga где-то 1,5 yillar bo'lgandi. Mana hozir ayamlarga kichkinagina bitta syurpriz qildim. Hozir soat 11:30. Shuning uchun ayamni uydan olib chiqishda bittagina yo'li bor. U yo'li qanaqa desalar agar, aya, yuring, man sizga keliningizni ko'rsataman, anchadan beri man sizga aytgandim ko'rsataman deb, o'sha qizni ko'rsataman, yuring ketdik deb ayamni aldab olib chiqishda bitta yo'li mana shu. Hozir boraman, mana shu gapni aytaman, сразу kiyinadilar, yugurib chiqadilar. Urib ketsam o'zing. Kimni, kelindimi? Urib ketib qolishingiz ham mumkin-da sizdan. Yoqmasa. Yoqmasa urib ketaman-da. Ha, yoqadi degan umiddaman sizga. Aya, qo'rqmang. Endi man narsamni olib bagajimni. Yuring, aya, narsamni olib bagajni. Tushing. Narsamni olib, moq tush. Taram. Bu siz bilan moqiga. Voy, rahmat. Buni sanga. Ma. Bunisi sizga, mana shunaqa gul. Rahmat, voy o'g'lim. Buni ichida подарка si ham bor. Buni ichida подарка si ham bor. Kerak emas, подарка. Ha, ko'ring birinchi. Sanga katta. O'zim ochib ko'rsatib beraymi? Qarang. Muncha zo'r bo'ldi. Zo'rmi? Onajon. Onajon, boringizga shukur. O'g'lingiz ulg'aydi, bu hali boshlanishi. И man sizga nima olishimni bilmaganim uchun mana bu yerda sizga, mana bu sizga. Asam kerak emas. Yo'q, bu sizga men. Buni o'zingiz nima xohlasangiz olasiz, bi. Xohlagan narsangiz. Yo'qdimi? Yig'lamang. Voy. Yig'lamaydi, aya. A, o'g'lingiz-ku, man qilishim kerak edi. O'zi bitta o'g'lingiz bo'lsa, man qilmasam kim qiladi? To'g'rimi, oqa? Shunaqa gaplar. Yig'lamang. Sizlar ham mana shunday ayalaring xursand qilib turinglar. 8 mart yo tug'ilgan kun bo'lishi shart emas. Rahmat.